2024 yil 1 mart sanasidan boshlab my uz portalida yoshlarning it sertifikat xarajatlarini qoplash va o'quv markazlarini qo'llab quvvatlash maqsadida ikkita yangi davlat xizmatlari ishga tushirildi birinchisi bitiruvchi it xizmatlarini eksport qiluvchi it park rezidenti bo'lgan kompaniyalarga ishga joylashgan nodavlat o'quv markazlariga subsidiya ajratish xizmati ushbu xizmat orqali bitiruvchi it xizmatlar eksport qiluvchi kompaniyaga ishga joylashgan o'quv markazlariga bazaviy hisoblash miqdorining 75 baravarigacha nogironligi bo'lgan yosh bitiruvchi ishga joylashgan hollarda esa 105 baravarigacha bir martalik subsidiya ajratiladi ikkinchi yoshlarning xalqaro IT sertifikatlarini olish xarajatlarini qoplab berish bo'yicha ariza yuborish xizmati mazkur xizmat orqali ingliz tili bo'yicha b 2 va undan yuqori darajaga ega bo'lgan yoshlarning professional darajadagi xalqaro it sertifikatlarini olish hamda o'qish xarajatlari to'liq qoplab beriladi mazkur xizmatlar o'zbekiston respublikasi prezidentining 2024 yil 2 fevraldagi pq 51 son qaroriga muvofiq yo'lga qo'yildi